O'zbekistonda bunaqa prank bo'lmagan, oxirigacha ko'ramiz. Assalomu alaykum. Ogani Afsonadek qabristonga. Ey, rahmat uka. Juda og'ir edi-da. Oldiga o'tirib olsam bo'lar edimi? Ey, rahmat. Yuravering uka. Ey, rahmat. Okey, yana bitta iltimos, ozgina qo'shib beraman. Mana shu qabriston qo'rqaman-da, birga kirib chiqa olmaysizmi, aka, iltimos. Malol kelmaydimi, aka, axir? Xullas, o'zi oka chiqqanlar bor-ku, temalari tugaydi, okani o'zlari o'lanlar. Xullas, Namanganda hamma bilgan, Bekchilar GIF konkursiga start bergan. Bekchi TV profiliga o'tib, homiylarga obuna bo'lib, shartlarni to'liq bajarib, birinchi o'ringa Gentra, ikkinchi o'ringa Spark, uchinchi o'ringa iPhone 17 Pro Max qo'yishgan. Xullas, ссылка qoldiraman, o'tib batafsil ma'lumotni bilib, ushbu sovg'alarni yutib olish imkoniyatiga egasizlar. Avazxon chiqibdilar. Bekin, bekin, bekin. Ha, okey. Ishlen. To'xtab chiqding men, okey, voy, to'xta, to'xta. Ko'ring, aytdim-ku, arvohlar yuribdi deb, okey. Oy, brata, to'xta, besh yo'q qo'ying, besh yo'q. Okey, siz nima tashkil chiqqaningizni bilasiz? Ha? Uni kallasi-ku bu. Ey, to'xta, to'xta, to'xta. Oddiy simichka bu. Kamerani Brata, от души prank rozi bo'lasiz, video postga joylaymiz. Kayfiyati cho'y. Pul bitdimi shu yerda? Qabristondan qo'rqasanlarmi? Ha, okey, hamroh simichkalar. Maza qilib chaqishingiz uchun от души. Okey, o'xshaymizmi, o'xshamaymizmi? Qirton suvda. Okey, mana shu hadya sizga, от души. Yo'q qilib qolsa boshqa do'konlardan ham olib maza qilib chaqsangiz bo'ladi. Kameraga endi 5 ko'tarib qo'y, aka, videoni qo'yamiz, rozimisiz? Negativ shart emas. Okey, hamma cho'tkami? Kommentariy like bosinglar. Hammasi kayfiyat shu qadrdonlar, videoga bitta like bosib qo'ysangiz juda ham xursand bo'lamiz. Yana takrorlayman, Namanganda Bekchi hamkasblarimiz GIF konkursga start berishgan. Gentra, Spark, O'yit iPhone yutib olish uchun Bekchi TV ga o'tib, profillarga, homiylarga obuna bo'lib, ushbu sovg'alarni qo'lga kiritsangiz bo'ladi. Bizni obunachilarimiz orasidan yutib olishsa juda ham xursand bo'lamiz. Endi o'zimiznikini поддержка qilmasak, kimni поддержка qilamiz? Hammaga rahmat. Okadan ko'ra meni oyoq qo'lim yomon qaltirib. Adres.